Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum hörmətli televizor görüşlər. Bu haftalik İstiqlal xəbərləri proqramımızda görüşənlərdə qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqın. Hörmətli televizor görüşlər, aldığımız diqqətinizə bu hafta huzuruna sunmaqçı olan xəbərlərimizin əsas məzmununu tanışdırırıq. Diqqətinizdə Xitayda Uyğurlarning vaqa sodir qilganligi haqidagi xəbərimiz oldu. Xitay bunun təfsilatını e'lon qildi. Shundaqla Turkiyadagi hokimiyat partiyasida yangidan qurultay o'tkazildi. Baş minister Ahmet Davutoğlu, hazırki baş minister Ahmet Davutoğlu bu qitimqi yangi qurultayda o'zining nomzod bo'lmaydiganligini e'lon qildi. Bu yangi bir hokimiyat keldiganligidan derak berdi. Shunday qildiqdan yana Yaponiyaning Sharqiy Janubiy Osiyodagi harakatlari Xitoyni norozi qildi mavzuda xabarimiz bo'ldi va Suriyaning Halab shahriga Rus va Asad armiyasining 2 haftadan buyon davomlashgan ig'ir bombardimoni natijasida 300 dan ko'p kishining hayatının ayrılganlığı haqidagi xabarimiz bu va buningda boshqa xabarlarimiz diqqatingizda bo'ldi. Diqqatinglar ekranimizda bo'lsin. Xitoy Sharq Turkistonda 26 ming ixtisosli xodim kamchiligini e'lon qildi. Sharq Turkistonda oliy maktablarni bitirgan Uyg'ur yoshlarining ish topolmay yurishi Xitoy ko'chmanlarining ixtisosli xodim nomida Xitoylarni yo'tkab kelib ishga o'rinlashtirishi norozilik inkosi qo'zg'adi. Xitoy Sharq Turkistonda ixtisosli xodimlar kamchil bo'lish sonining oshib berayotganligini, 26 ming ixtisosli xodim kamchil ekanligini da'vo qildi. Oliy maktablarni bitirgan Uyg'ur o'quvchilarining ish topolmay yurishi Xitoy ko'chmanlarining ixtisosli xodim nomida yo'tkab kelinib ishga o'rinlashtirilishi norozilik inkosi qo'zg'adi. Xitoy xalq to'rining 27 aprel xabar qilishicha, atalmish avtonom rayonlik odam kuchi va ijtimoiy kafolat nazorati odam kuchi boyligi botir boshqarmasining bildirishicha 2016-yili kamchil bo'lgan ixtisosli xodim 26627 odam bo'lib, 2015-yilining o'xshash mazgildagidan 41% ko'paygan. Xabarda aytilishicha, mazkur organ 2014-yildan boshlab har yili ixtisosli xodimlarga bo'lgan ehtiyoj ahvolini tekshirib e'lon qilib kelgan. Ve 3 yıldan buyon ixtisosli xodimlarning kamchil bo'lish soni yildan yilga oshdi deb xulosa chiqargan. Ma'rif va sahiya sohasida ixtisosliklar kamchil bo'lish soni oldingi qatorda turgan. Xabarda ixtisosliklarga qo'yilgan o'lchamning nima ekanligi, qanday o'lcham bilan baholaydiganligi haqida ma'lumot berilmagan. Sharq Turkistonning janubining ixtisosliklarga bo'lgan ehtiyojining davomli oshadiganligi bildirilgan. Bu xabar boshqa turlarga ko'chirib besilgandan keyin tushgan inkoslarda rayonda har yili oliy maktabni bitirib ish topolmay yurgan ixtisosliklarning eshib-teshib turayotganligi o'tirg'a qo'yilgan. Xitoyning har yili nurg'un Xitoy ko'chmanlarini ixtisosli xodim nomida Sharq Turkistonga yo'tkab kelib ishga o'rinlashtirishi Sharq Turkistondagi ishga o'rinlashish va iqtisodiy tengsizlik tanqidga uchrab keldi. Amerika dini erkinlik dokumentida Uyg'ur musulmonlarining ahvoli bayon qilindi. Xalqaro diniy erkinlik komiteti 2016-yillik xalqaro diniy erkinlik dokumentini e'lon qildi. Dokumentda Xitoy 2016-yili diniy erkinlikka tajovuz qilishdagi alohida andishilik davlatlar qatoriga tizilgan. Amerika Xalqaro diniy erkinlik komiteti 2-may dushanba kuni 2016-yillik xalqaro diniy erkinlik dokumentini e'lon qildi. Dokumentda aytilishicha, 2015-yili yer sharida diniy erkinlik bostirishga uchrash vaziyati izchil yomonlashgan. Dokumentda 2015-yildagi har qaysi rayonlardagi diniy erkinlikning tahdidga uchrash ahvoli tahlil qilib ratlangan bo'lib, Xitoy 2016-yili diniy erkinlikka tajovuz qilishdagi alohida andishilik davlatlar qatoriga tizilgan. Dokumentda aytilishicha, 2015-yili Xitoyda diniy erkinlikka tajovuz qilish ig'irlashgan. Xitoy bir tarafdan xalqarodagi o'rnini mustahkamlashni umid qilgan. Shuning bilan birga davlat ichida ommaviy tashkilotlarning kishilik huquq va qonunni tashabbus qiladigan ovozini o'chiradigan siyosatlarni tuzgan. Dokumentning Xitoy qismida nuqtaliq holda Uyg'ur musulmonlari, Tibetlar, xristianlar va Falun Gongchilar duch kelgan diniy bostirishlar bayon qilingan. Amerikaning bu bostirishlarga bo'lgan siyosiy va takliflar berilgan. Dokumentda Xitoyning 2014-yildan boshlab terrorizmga qarshi turish harakati qanot yaydirib, Uyg'ur musulmonlariga qarata keng ko'lamli cheklimlarni yurgizganligi va 2015-yili 1-oydan boshlab qattiq zarb berish doirasini kengaytganligi ustida to'xtalgan. Saqal va hijobga bo'lgan cheklimlar, haroq tamok sotishga zo'rlash, Ramazonda yo'l qo'yilgan cheklimlar qatorliqlar tilga olingan. 2015-yili 7-oyda Tayland hukumatining 109 nafar Uyg'urni majburiy Xitoyga qaytarib berganligi mo tilga olingan.
Xitoyning Uyg'urlarni bostirganligini rad qilib, bu harakatini xalqarodagi terrorizmga qarshi turish harakatining bir qismi qilishga uringanligi Boy Ko'mirkan voqeasi bilan Parij terrorlik hujumini o'xshash qilib ko'rsatmoqchi bo'lganligi aytib berilgan. Uyg'ur muxbir Shuhrat O'shurning 3 qarindoshining parakandichilikka uchrashi, Fransiyalik muxbir Ursula Gautier'ning Uyg'urlar haqida yozgan maqolasi sababli Xitoydan qo'g'ilnishi qatorliqlar bayon qilib o'tilgan. Oxirida Xitoyning diniy erkinlik va aloqador kishilik huquq sohalaridagi qilmishlarining xalqaro o'lchamga uyg'un kelmaydiganligi, buning bilan birga Xitoyning xalqaro sahnada borgan-sari o'ziga ishinib, dunyo rahbari roli elishga uringan sari bu o'lchamlarni ko'zga ilmayotganligi o'ttirib qo'yilgan va bir necha turli taklif berilgan. Xitoyda Uyg'urlarning vaqa sodir qilganligi haqida uchurlar tarqaldi. Xitoyda bir avtobusga o't ketib 8 yo'lovchi o'lib, 5 yo'lovchi yaralangan bu voqeani Uyg'urlarning hujum qilganligi haqida uchurlar tarqaldi. Lekin Xitoy doiralari voqea tafsilotini oshkorlamadi. 28 aprel Xitoyning Shanxi o'lkasi Lantian nahiyasidan o'tib ketayotgan bir uzun yo'lliq avtobusga o't ketib, 8 yo'lovchi o'lib, 5 yo'lovchi yaralangan. Vaqadan keyin Shanxi o'lkasi va Xi'an shahrining doiralari naq maydonga yetib kelib tekshirish elib borgan. Doiralar shu kuni uqtirish chiqarib, bu voqeani jinoiy ishlar delosi deb e'lon qilgan va ommaning terrorlik hujumi haqidagi farazlarini inkor qilgan. Lekin atisdan boshlab Xitoydagi ba'zi idora organlar bu voqeani terrorlik hujumi deb e'lon qilib, ichki qismda ogohlantirish uqtirishi chiqargan. 4-ayning 29 kuni Xi'an elektr quvvati shirkatining Lentong sho'ba idorasi jiddiy uqtirish chiqargan. Uqtirishda 28 aprel Lantian nahiyasida Sharq Turkiston unsurlarining terrorlik hujumi sodir qilib, og'ir oqibat keltirib chiqarganligi aytilgan. Uqtirishda 3 turli talab o'ttirib qo'yilgan bo'lib, uning ikkinchisida salohiyati aniq bo'lmagan kishilarni, bo'libmi Uyg'urlarni bayqaganda hushyor bo'lish va darhol soqchiga ma'lum qilish lozim deyilgan. Uningdan boshqa torda shoferlarga qarata chiqarilgan bir parcha jiddiy uqtirish tarqalgan. Uqtirishda 28 aprel 12 dan 40 minut o'tganda Xi'andan Nanyangga mangan avtobus yuqori suratli tosh yo'lning Lantian nahiyasidagi bo'likidan o'tib ketayotganda terrorlik hujumi yuz bergan. Munosabatli uchurlarda oshkorlanishicha, mashinadagi 3 Uyg'ur shoferni chanab o'ltirgandan keyin o'zi elib chiqqan benzin bilan o't qo'yib 8 nafar odam o'lib, 5 odamning yaralanishini keltirib chiqargan. Vaqadan keyin qochib ketgan deyilgan. Bu uqtirishdimi shoferlarga qarata bir necha turli talab o'ttirib qo'yilgan. Ularning birinchisida barliq vositalarni qo'llanib, Uyg'urlarning mashinaga o'ltirishini man'iy qilish kerak deyilgan. Mazkur uqtirishning davomi ko'rsatilmagan. Xitoy taratqullari voqea yuz bergan kuni xabar qilib, buning bir jinoiy ishlar delosi ekanligini, tekshirish xizmatlarining davomlashayotganligini e'lon qilgandan sirt, bu deloning taraqqiyoti haqida hech qanday uchur bermadi. Amerika türmedeki Uyghur muxbir Mehmetcan'a köngül bildirganligini bildirdi. 3 may Dünya Axbarat Erkinligi kuni munosabati bilan Amerika Davlat ishlari ministrligi boshlagan axborotga erkinlik berish faoliyatida Xitoyda muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilingan Uyghur muxbir Mehmetcan Abdullahga köngül bildirganligini bildirgan. 3 may Dünya Axborot erkinligi kuni bo'lib, bu kuni Amerika Davlat ishlari ministrligi boshlagan axborotga erkinlik berish faoliyatida Xitoyda muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilingan Uyg'ur muxbir Mehmetcan Abdullahga ko'ngil bildirganligini bildirgan. Amerika ovoz to'rining xabar qilishicha, Mehmetcan Abdullah 2001-yili oliy maktabni bitirgandan keyin Markaziy xalq radio stansiyasining Uyg'urcha bo'limida xizmat qilgan. 2009-yili Guangdong Shaoguanda Xitoylarning Uyg'urlarga hujum qilish voqeasi yuz bergandan keyin Dünya Uyg'ur qurultiyi o'z to'rida e'lon qilgan namoyish chaqiriqini Uyg'urchaga tarjima qilib, Salkin to'rida tarqatgan. 5-iyul voqeasi yuz berib, 2 oydan keyin qo'lga olingan va 2010-yili 4-oyda muddatsiz qamoq jazosi berilgan. Amerika Davlat ishlari ministrligining muavin ministri Tom Malinovskining aytishicha, Mehmetcanning delosi Xitoyning Uyg'ur muxbir va faoliyatchilariga qaratgan keng ko'lamli bostirishining bir qismi ekan. Amerika Davlat ishlari ministrligi 2013-yillik har qaysi davlatlarning kishilik huquq dokumentida Mehmetcan Abdullahning muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilinganligiga bo'lgan andishisini bildirgan. Uyg'ur shoira Nurala Köktürk xonimning so'zlari hammalarni ta'sirlantirdi. Türk Dünyası Ayolları Söz Qildi nomli xalqaroliq leksiya yig'inida Uyg'urlarga vakolatan atoqli Uyg'ur shoira Nurala Köktürk xonim leksiya so'zladi. Türkiye Ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Türkiye ayol rahbarlar va ayol ishchi xizmatchilar hamkorlik jamiyati Kaychat bilan
Türkiye Hamkorlik ve Moslashtirish idorasi TİKA'nın himoyasi, shundaqla Vodafone telefon shirkatining iqtisodiy jihatdan qo'llab-quvvatlashi ostida Anqarada chaqirilgan Türk Dünyası Ayol Rahbarlar ve Ayol İşçi Xizmetçiler Konferansı'nın Türk Dünyası Ayolları Söz Kılıdı temalik xalqaralıq leksiya yığınıga Uygurlarmı alayda taklif bilan qatnaşdı. Yığınıga Türkiye Aile ve İctimai Cemiyet İşleri Ministri Dr. Sama Ramazan oğlu qatarlıq yuqori dereceli ayol rahbarlar, parlament a'zolari, shaharlik hukumat boshliqlari bo'lib, nurg'un sonda amaldorlar, atoqliq faoliyatchilar va xalq ommasi qatnashdi. Yig'inda Uyg'urlarning azob uqubatlari haqida turkcha yozgan she'rlar bilan to'nilgan Uyg'ur shoira, shundaqla kishilik huquq faoliyatchisi Nurala Ko'ktürk xonim Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyati va Uyg'urlar duch kelayotgan besimlar haqida nutq so'zildi. Yig'inning ochilish marosimida nutq so'zlagan davlat ministri Sama Ramazan o'g'li xonim butun dunyodagi mazlum millatlarning ismini tilga olgan bo'lsa-mu, Uyg'urlarning ismini atamaganligini anglagan Nurala Ko'ktürk xonim ministrga norozilik bildirib, "Hurmatli ministr, Uyg'ur xalqi hozir yo'q bo'lib ketish xavfi ostida. Ularni unutib qolmang" degan. Nurala xonim nutqi oxirlashgandan keyin Türkiye Aile ve İctimai Cemiyet İşleri Ministri Dr. Sama Ramazan oğlu xonimga Uyg'ur do'ppisi va ko'k bayrog'ini hadiya qildi. Ezilayotgan Uyg'ur ayollarini unutmaslikka kerakligini tavsiya qildi. Nurala xonim o'z ta'siroti haqida to'xtalib, agar Türk Dünyası ayollari so'z qildigan, undaqda birinchi bo'lib ezilgan Uyg'ur ayollar so'z qilishi lozim. Agar Türk Dünyasının farzandlari so'z qildigan, undaqda Sharq Turkistondagi kichikkina turib insoniy haq huquqidan mahrum qoldirilayotgan Uyg'ur farzandlari so'z qilishi lozim. Agar kishilik huquqdan so'z ochadiganmiz, undaqda Sharq Turkistonning kishilik huquq masalasi barliq soha va munbarlarda cho'qim kun tartibga keltirilishi lozim dedi. Uyg'ur faoliyatchi shoira Nurala Ko'ktürk xonim so'zining oxirida Uyg'ur qiz ayollarni Uyg'ur davosiga aktiv qatnashishga chaqirdi. Bu yig'inni uyushtirgan ayol kadrlar va xizmatchilar hamkorlik jamiyati muavin raisi Gul xonim Uyg'ur ayollarining bu qatimqi yig'inda ba'zi talablarni o'ttirg'a qo'yganligini, bundan keyin Uyg'ur ayollarining haq va huquqini qo'g'dash uchunmi ba'zi xizmatlarni qildiganligini bayon qildi. Türkiye'deki Hakimiyet Partisi'de yeniden qurultay o'tkazildi. Türkiye Cumhuriyeti Başministeri Ahmet Davutoğlu 22 may o'tkazildigan Adalet ve Taraqqiyot Partisi qurultayida partiya raisligiga nomzod bo'lmaydiganligini e'lon qildi. Bu Türkiye'de Ahmet Davutoğlu hükümetinin oxirlashib, yangi bir hükümetning barliq keldiganligidan derak berdi. Türkiye Cumhuriyeti Başministeri Ahmet Davutoğlu 22 may o'tkazildigan Adalet ve Taraqqiyot Partisi qurultayida partiya raisligiga nomzod bo'lmaydiganligini e'lon qildi. Bu Türkiye'de Ahmet Davutoğlu hükümetinin oxirlashib, yangi bir hükümetning barliq keldiganligidan derak berdi. Başminister Ahmet Davutoğlu 5 may tushdan keyin ochilgan Adalet ve Taraqqiyot Partisining markaziy qaror va boshqarish kengashi yig'inidan keyin bayonot e'lon qildi. U 22 may o'tkazilgan partiya qurultayidan keyin tadqiqotlarni va parlament a'zolik vazifasini davomlashtirganligini bildirdi. U bunda qaror berishida mag'lubiyat yoki pushaymonlik tuyg'usining yo'qligini eskartdi va bu vaqtda to'xtalib, bizning davrimiz muvaffaqiyat davridir. Mening bu qarorni berishimda har qanday shaklda his qilgan muvaffaqiyatsizlik tuyg'usi yo'q. Shundaqla men tashlagan qadam tufayli his qilgan pushaymonlikmi yo'q. Vazifamning haqqini berib, sharafim bilan o'rinladim. Hozir butkul Türkiye'nin ko'zi Türkiye Cumhur Reisi Recep Tayyip Erdoğan ve Başminister Ahmet Davutoğlu'ga tikilmekte. İkkilen aldığın günü 1 saat 40 minutluk uçuruş elip bargan ve bu uçuruşta partiya qurultayı etishini karar kılgan. Davutoğlu Reis Erdoğan hakkında mundaq dedi. Cumhur Reisimizin şerefi hem Türkiye Cumhuriyeti'nin reisi hem de dava dostum buluş sübüt bilen meningmi şerefimdir. Onun ailesinin şerefi mening ailemning şerefidir ve onun ailesi mening ailemdir. Hazır Türkiye'de keyinki baş ministerinin kim bo'lganligi qiziq nuqtaga aylandi. Yaponiya bilan Xitoyning Sharqiy Janubiy Osiyoda iqtisodiy yordam raqobati davomlashmoqda. Yaponiya Tashqi ishlar ministri Xitoydagi ziyoratini oxirlashtiribla Sharqiy Janubiy Osiyo davlatlari ziyoratini boshladi. U Mekong daryosi davlatlariga 7 milliard dollarlik yordam va'dasi berdi. Xitoy bo'lsa Yaponiyaning bu qilmishidan norozi bo'ldi. Yaponiya Tashqi ishlar ministri Xitoydagi ziyoratini oxirlashtiribla Sharqiy Janubiy Osiyo davlatlari ziyoratini boshladi. U 7 milliard dollarlik yordam va'dasi berdi va Janubiy Xitoy dengizi masalasini tilga oldi. Taratqular Yaponiyaning pul orqali Xitoyni tushab qo'ymoqchi bo'lganligiga diqqat qildi. Xitoy taratqulari uning Xitoydan ketibla yuz o'rib Janubiy Xitoy dengizi masalasini tilga olganligiga norozi bo'ldi.
Yaponiya tashqi ishlar ministri Fumio Kishida 1-may Xitoydagi ziyoratini oxirlashtirib, Mekong daryosi vodisi davlatlariga bir haftalik ziyoratini boshlagan. Mekong daryosi vodisi davlatlari Burma, Laos, Tailand, Kambodja va Vyetnamdan iborat. U 2-may Bangkokda Yaponiyaning Mekong daryosi davlatlari bilan hamkorlashib, ularning ul aslihalarini yaxshilashiga yordam berdiganligini, 3 yil ichida taxminan 7 milliard dollar yordam ta'minlab, ularning taraqqiyotini ilgari suradiganligini bildirgan. Egilishicha, o'tgan yili 7-oyda Yaponiya va Mekong daryosi vodisi davlatlari boshliqlari yig'inida Yaponiya bu davlatlarga 3 yillik yordam berish plani tuzganligini e'lon qilgan. Shuning bilan birga Xitoymo allaburun bu davlatlarga milliard dollarlik ul asliha qurilishi qarzi va hukumat yordam berdiganligini bildirgan. Fumio Kishida 1-may Bangkokda Tailand bosh ministri Prayut bilan ko'rishgan. Egilishicha, Prayut 2014-yili 5-oyda harbiy o'zgarish qo'zg'ab hukumatni qo'liga elib olgan. Shuningdan buyon Tailand bilan Xitoyning munosabati izchil yaqinlashgan. Yaponiya bosh ministri hafta oxiri Xitoyda ziyorati bo'lganda ikkili taraf ikki davlatning jiddiy munosabatini yaxshilashni xohlaydiganligini bildirgan. Lekin uning Bangkokdagi bir universitetda nutq so'zlaganda Janubiy Xitoy dengizi masalasini tilga olib, har qaysi davlatlarni qonunga rioya qilishga chaqirishi Xitoy taratqullarining noroziligini qo'zg'adi. Xitoyning Yer shari vaqt gazeti buningga inkos qaytirib, Yaponiya tashqi ishlar ministri Xitoy ziyoratini oxirlashtiribla chiroyini turib, Sharqiy Janubiy Osiyoga berib, Janubiy dengizni tavratdi mavzuliq obzor e'lon qilib, uning so'zlarining yoshirin holda Xitoyga qartilganligini bildirdi. Yaponiya tashqi ishlar ministri Tailanddan keyin Burma, Laos va Vyetnamda ziyorati bo'ldi. Xitoyning ommaviy tashkilotlarni boshqarish qonuni tanqidga uchradi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti va bir qism mutaxassislar Xitoyning yangi ma'qullagan chegara sirtidagi hukumatsiz tashkilotlarni boshqarish qonunini aybladi. Xitoy Xalq qurultiyi 28-aprel payshanba kuni munozara keltirib chiqargan chegara sirtidagi hukumatsiz tashkilotlarni boshqarish qonunini ovoz qo'yib ma'qulladi. Bundan burun Xitoyda faoliyat qilayotgan hukumatsiz tashkilotlar va bir qism g'arb hukumatlari bu qonun loyihasiga bo'lgan andishisini bildirgan edi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti kishilik huquq alohida dokumentida ko'rsatilishicha, Xitoyning bu qonunining qoplash doirasi keng va moddalari mujmal ekan. Hamda bu qonun doiralarining o'xshamagan fikridagilarni qo'rqitish va bostirish quroliga aylanib qolishi mumkin ekan. Dokument yana yangi qonun buzg'unchilik ta'siri elib keldi deyilgan. Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Xongley chorshanba kuni buningga qarata inkos qaytirib, Xitoyning kishilik huquq komiteti e'lon qilgan so'zlarga qat'iy qarshi turadiganligini bildirgan. U dokumentning betaraflamalik va amaliy bo'lmagan ayblashlarga to'lganligini, buning Xitoyning qonun turg'izish huquqiy va ichki ishlariga mudohala qilish bo'lganligini aytgan. Taxminan 1000 dak chet el ommaviy tashkiloti Xitoyda faoliyat olib berayotgan bo'lib, bu qonunda soqchilarga kengri huquq berilgan hamda bu tashkilotlarning Xitoyda a'zo qabul qilishi va mablag' to'plashi cheklangan. Xi Jinping rahbarligidagi Xitoy o'xshamagan siyosiy fikrdagilarni va osonliq millatlar, jumladan Uyg'urlarni bostirish uchun bir qator yangi qonunlarni tuzib chiqdi. Xitoy bu yildan boshlab yo'l qo'ygan atalmish terrorizmga qarshi turish qonuni va tor bexatarligi qonun loyihasi dal shunday qonunlardan hisoblandi. Ayni vaqtda nurg'un matbuotlar va kuzatuvchilar Xitoyning terrorizmga qarshi turish qonunining Uyg'urlarga bo'lgan bostirishni kuchaytirish maqsadida o'tirg'i chiqqanligini ilgari surgan edi. Xitoyning amdilikda nikoh o'qishni cheklashi diqqat tortdi. Xitoy doiralarining 6 oyda oz sonli millat kadrlarining to'yda nikoh o'qishini cheklaganligi haqidagi xabarlar ijtimoiy aloqa turlarida tarqalgandan keyin turk matbuotlarining diqqatini tortdi. Xitoy doiralarining 6 oyda oz sonli millatlar kadrlarining to'yda nikoh o'qishini cheklaganligi haqidagi xabarlar ijtimoiy aloqa turlarida tarqalgandan keyin Türk matbuotlarining diqqatini tortdi. Turkiyaning yeni akitkasi qatorliq taratqularida bu vaqtda xabarlar berildi. Xabarda Xitoyning islom dinini eng cho'ng tahdid deb qaraydiganligi ilgari surildi. Bu vaqtdagi xabarlarning manbasi Xitoyning Tingshun to'ridan elingan. Tingshun to'rida 1-may e'lon qilingan ma'murlarning to'y qilish masalasi haqidagi bir maqolada oz sonli millat rayonlarida alohida ahvollarning borligi o'tirib qo'yilgan. Misollarning biri sifatida 6 oyda dinning nikohga aralashishi va mudohala qilishini cheklash, kadrlarning to'y ishlarida nikoh o'qishni man'iy qilish belgilanganligi tilga olingan. Xitoyning asosiy qonun va qonunlarida shundoqla darslik kitoblarda osonliq millatlarning til, yoziq, urf-odatlarining qo'g'dildiganligi aniq o'tirg'i qo'yilgan. Sharq Turkistonda yuqoriga o'xshash bir qator yerlik cheklama siyosatlarining o'tirg'i chiqishi
bir tarafdan Xitoyning o'zi tuzgan qonunlarga rioya qilmaydiganligini isbotlasa, yana bir tarafdan Xitoy qonun sistemasining kamtukligini, asosiy qonunda belgilangan narsalarning yerlik siyosatlar orqali inkor qilinadiganligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Davutoğlu zürür tepilsa Suriyaga quruqliqdan askar avatimiz dedi. Türkiye Cumhuriyeti Başministeri Ahmet Davutoğlu Türkiye'nin zürür tepilganda Suriyaga quruqliq qismlarini yo'llash mumkinchiligining borligini aytdi. Türkiye Ovozi Radiosu'nun xabar qilishicha, Türkiye Cumhuriyeti Başministeri Ahmet Davutoğlu o'zimizni mudofaa qilish uchun mayli Türkiye'nin ichi yoki sirtida bo'lsin, har turli tadbirlarni yo'lga qo'yishga tayyormiz dedi. Başminister Ahmet Davutoğlu Merkezi Qatarga joylashgan Al Jazeera kanalining ziyoratini qabul qilib, Suriya musofirlar masalasi, PKK terrorlik tashkiloti, Iran va Misr munosabatlari degandek bir qator masalalarga doir savollarga javob berdi. Türkiye musofirlarga sarf qilgan pulning 3-4% hisobga olmaganda hech bir davlatdan yordam ko'rmaganligini eskartgan Bosh minister Davutoğlu Suriyalik musofirlarning Yevropa ittifoqiga qarshi ko'zir qilinganligi to'g'risidagi ayblashlarga javob qaytarib, Yevropalik bizning nima qilayotganligimizni yaxshi biladi. Demak, musofirlarni ko'zir qilmayotimiz, lekin musofirlar Yevropaga o'tib, u yerda krizis shakllantiradigan bo'lsa, Yevropa bilan o'ltirib bu krizisni hal qilishimizga to'g'ri keldi dedi. Davutoğlu Suriya masalasi ustida to'xtalayotgan asnoda muxbirning quruqliq qisminglarni Suriyaga avatishni o'ylashyapsizlar, Turkiya har doim Suriyada bir bexatar rayon ta'sis qilishni talab qilib keldi degan savoliga quruqliq qismlarini zurur tepilsa avatimiz. O'zimizni mudofaa qilish uchun mayli Turkiyaning ichida mayli sirtida bo'lsin, har turli tadbirni yo'lga qo'yishga tayyormiz deb javob berdi. Bosh minister Davutoğlu bulupmu yaqinqi mezgillarda Kilisga etilgan raketamyotlarning Turkiyaning Suriya chegarasi siyosatlariga ta'sir ko'rsatadigan yoki ko'rsatmaydiganligi to'g'risidagi bir savolga javoban Turkiyaning bu jihatdagi siyosatining har doim ro'shan bo'lib kelganligini ta'kidlab mundaq dedi. Asadning qonuniyligini qat'iy qabul qilmaymiz, chunki u hali ham xalqini o'ltirishni davomlashtirmoqda. Suhbat jarayonida terrorlik tashkiloti PKKning qurol tashlash va terrorlik qilmishlaridan voz kechadiganligi to'g'risidagi va'dalarda turmaganligini ta'kidlagan Ahmet Davutoğlu terrorizmga qarshi kurashning odoqqicha davomlashadiganligini eskartdi. Aka-uka bokschilar Sharq Turkistonning oy yulduzlik ko'k bayrog'ini lapillatdi. Türk aka-uka bokschilarning o'zlari qatnashgan yerlik va xalqaroliq musobaqalarda Sharq Turkistonning oy yulduzlik ko'k bayrog'ini lapildatishi Uyg'urlarni hayajonlantirdi. Bug'ra Öner bu yil 24 yosh, Turkiya Adana shahridan. Aliptug' Öner 26 yosh, Bug'ra Önerning akisi. Bu ikkisi Turkiyaning Adana shaharlik tantarbiya klubining a'zolari. Aka-uka ikkilarning qisqacha natijalarini tanishtirsak, 2015-yili Dünya Boks klubi Turkiyaning Adana shahrida musobaqa o'tkazgan bo'lib, bu musobaqada Bug'ra Öner 23 yoshdan to'vanlar orasida Dünya Boks chempionligiga erishdi. U bu musobaqada Gruziya mohiri Ramazi Gugichevsvili bilan maydonga tushgan edi. Uning hozirgacha 8 qatim Turkiya chempioni, 2 qatim Turkiya ikkinchisi, 1 qatim Turkiya uchinchisi, ko'plagan qatim xalqaro daraja va rayonlik chempionliklarga erishgan. 4 qatim Dünya chempionlik musobaqasida, 4 qatim Yevropa chempionlik musobaqasida o'ynagan. Shundaqla Turkiyaning eng yosh kasbiy boksyorchisi unvoniga erishgan va 2 qatim Turkiyaning eng muvaffaqiyatli tanarkachisi mukofotiga erishgan. Aliptug' Öner bu yil 26 yosh bo'lib, u Yevropa Osiyo Tinch okean boks musobaqasida chempionlik erishgan. Aliptug' Öner bu yil 26 yosh bo'lib, u Yevropa Osiyo Tinch okean boks musobaqasida chempionlikka erishgan. Aliptug' Öner bu yil 26 yosh bo'lib, u Yevropa Osiyo Tinch okean boks musobaqasida chempionlikka erishgan. U bu musobaqada Gruziya bokschisi Mendiya Nozadze bilan maydonga tushgan bo'lib, raqibini ikkinchi maydonda mag'lub qilgan edi. U jami 10 qatim musobaqaga qatnashgan bo'lib, 9ida g'alaba qilgan, birida mag'lub bo'lgan. Bu musobaqalarning 4 qatimligida raqibini mush zarbasi bilan yerga yiqitgan bo'lib, raqiblari hakam 10 ni sanab bo'lguncha qayta o'rnidan tura olmay mag'lub bo'lgan. Turkiyaning Adana shaharlik tantarbiya klubining a'zolaridan Öner aka-uka qarindoshlar bu qatim mushu oyning oxirida Amerikada o'tkazilgan xalqaro musobaqada oltin kamar taqash uchun tayyorlik qilmoqda. Ömer aka-ukalar 30 aprel kuni Amerikadagi tayyorlik boks musobaqasida g'alaba qildi. Ular g'alabasidan keyin Sharq Turkistonning oy yulduzlik ko'k bayrog'ini echib, Uyg'urlarni hayajonlantirdi. Shundaqla ular Amerikaga tushibla aerodromda Sharq Turkiston bayrog'i, Turkiya bayrog'i va Ko'k Turk davlati bayrog'i chiqarib, turklarni hayajonlantirdi.
Hammadan bak diqqat tortgan narsa uning aerodromda chiqargan bayrog'i ichida Sharqi Turkiston bayrog'ining hammadan ko'ng bo'lishi bo'ldi. Aka-ukalarning maqsadi Türk dunyosini, Türk tarixini va madaniyatini dunyoga tuntish bo'lib, ular buningdan burun o'tkazilgan davlat ichi va yoki xalqaro boks musobaqalarida Sharqi Turkistonning oy yulduzli ko'k bayrog'i bilan Ozarbayjon bayrog'ini lapildatib kelmoqda. Shundaqla aka-uka ikkaylan musobaqalarda emas, har xil faoliyat va namoyishlarda davomli Uyg'urlarning haqliq da'vosi bilan bir safda ekanligini bildirib kelmoqda va o'zi bevosita qatnashib, keng turk yoshlariga ulgu bo'lmoqda. Halep'teki bombardıman yüzlegen ammenin ceniği zamin bo'ldi. Suriye'nin şimaldaki Halep şehrinde 2 hafta davamlaşkan bombardıman 300'den köp kişinin ceniği zamin bo'ldi. Rusya mı bombardımanға qatnaştı ve qoruqlıqdan yardım verdi. Suriye'nin şimaldaki Halep şehrinde 2 hafta davamlaşkan bombardıman 300'den köpürek kişinin ceniği zamin bo'ldi. Rusya mı bombardımanға qatnaştı ve qoruqlıqdan yardım verdi. Ahırda Amerika ve Rusya uruş to'xtatishga qo'shilganligini e'lon qildi. Amerika ve Rusya 2 ayning oxirida Suriyadagi har qaysi taraflar bilan urush to'xtatish kelishimi hosil qilganligini e'lon qilgan edi. Lekin yaqinqi bir necha haftadan buyon Suriyaning nurg'un joylarida hujum avj oldi. Shimoliy qismdagi Halep shahrining vaziyati eng nachar bo'lib, Suriya hukumat armiyasining bombardimoni bir haftadan ko'proq vaqt ichida xalq ommasi eng ko'p talafotga uchradi. Rusya topchi askarlarining 4-may chorshanba kuni Suriyaning Halep shahrida jangga qatnashganligi oshkorlandi. Egalanishcha Suriya Asad armiyasining o'tgan haftadagi Qudus doktorxonasiga qaratgan bombardimonida 5 sahiya xodimi va 30 fuqaro hayotidan ayrilgan. Halepdagi birdan-bir balla doktori Muhammad Vasim Abu Abdurrahman bu hujumda qazoga uchirgan. Suriya Tashqi ishlar ministrligi Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi va xavfsizlik kengashiga xat avatib, xalqaro jamiyatning Halepdagi aholilarga qaratilgan hujumlarni ayblashni va muvofiq tadbir qo'llanishni talab qildi. Dal aksicha Suriyadagi o'qituvchi tashkilotlar internet to'rida qazoga uchraganlarga aloqador rasm va videolarni tarqatib, hukumat armiyasi aeroplanlarining o'qituvchilar kontrolligidagi rayonlarni farqlantirmasdan bombardimon qilishining aholilarning o'lish yaralanishini keltirib chiqarayotganligini aybladi. Amerika Tashqi ishlar ministri John Kerry Jenevada Iordaniya, Saudiya Arabiston qatorliq davlatlarning tashqi ishlar ministrlari va Birlashgan Millatlar Tashkilotining Suriyadagi alohida vakili bilan bir araya keldi. John Kerry 2-may Iordaniya tashqi ishlar ministri bilan ko'rishganda Rossiyaning o'ttirg'i chiqib Suriyada tinchlikni asliga keltirishga yordam qilishga chaqirdi. U xalqliq paytlarda Rossiya bilan hamkorlashishni xohlaydiganligini, Suriya hukumatining Rossiyaning so'zini anglab, xalqaro jamiyat xavfsizlik kengashida ma'qullagan bayonotga ovoz qo'shishini umid qildiganligini bildirdi. Egilishicha yaqinqi 2 haftada Halepda davomlashayotgan hujumlarda 300 dan ko'proq kishi hayotidan ayrilgan. Ularning ko'pinchisi ayollar va kichik bolalar. 5-may payshanba kuni Amerika bilan Rossiya Halepda urush to'xtatish haqida kelishim hosil qilganligini bildirdi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bu haftalik istiqlol xabarlari programmamiz bu yerda oxirlashdi. Yangi bir qatimliq programmamizni ko'rishgacha sizlarni Janobiy Alloh topshiramiz. Program oxirida ekran orqasidagi barliq xizmat ashramaga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.